Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi tashabbusi bilan Prezident g'oyalar bilan kelajak sari shiori ostida tadbirkorlar va fermerlar ishtirokida O'zbekiston faol tadbirkorlari anjumani o'tkazilgan va Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, mahalliy kengashlar deputatlari, vazirliklar va idoralar vakillarining yurtimiz tadbirkorlariga murojaati yo'llangan edi. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi Namangan viloyat kengashi, biznes tuzilmalar va fermerlar bilan ishlash bo'limi tashabbusi hamda Namangan shahar hokimligi hamkorligi mazkur murojaatnomada belgilangan vazifalarning mazmun mohiyatini keng targ'ib etish maqsadida amaliy muloqot bo'lib o'tdi. Biz O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasini Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi fraksiyasi a'zolari ham biz o'z oldimizga shu tadbirkorlikni rivojlantirishga, ularga ko'mak berishga qaratilgan bir qator vazifalarni maqsad qilib qo'yganmiz. Bunda birinchi o'rinda shu tadbirkorlarga bepul yuridik xizmat ko'rsatish bo'yicha qonuniy hujjatlarni, me'yoriy huquqiy hujjatlarni ishlab chiqishni o'zimiz oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Tadbirda 2018-yil faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yilida tadbirkorlik faoliyati erkinligini ta'minlash, qulay ishbilarmonlik muhitini yaratish borasidagi amalga oshirilayotgan keng islohotlar haqida fikr yuritildi. Qo'lda 3 gektar joyda agizobir biz kichik sanoat zonasi deganmiz. Amaliy muloqot davomida tadbirkorlarning mavzu yuzasidan fikr mulohazalari va takliflari tinglandi. Shuningdek, faoliyatlari davomida duch kelayotgan muammolar o'rganilib, yechimi yuzasidan amaliy chora-tadbirlar belgilandi. Bugungi amaliy muloqotda biz tadbirkorlarga bildirilgan murojaat yurtimizning barcha tadbirkorlarga faollikka, hamjihatlikka undadi. Mazkur murojaatdan ruhlanib aytmoqchimanki, mas'uliyatni his qilgan holda yurtimiz ravnaqiga munosib hissamizni qo'shishimiz va yaratilgan qulay ishbilarmonlik muhitdan samarali foydalanib faoliyatimizni yanada kengaytirish va buning natijasida aholi turmush farovonligini oshirishga o'zimizni munosib hissamizni qo'shishimiz lozim. Aynan 10 dan ortiq tadbirkorlarga faoliyatlarni yo'lga qo'yish va kengaytirish uchun Namangan shahridagi Orzu, Xonobod, Paxtalikul kichik sanoat zonalaridan yer joy ajratish masalasi hal etildi. Bugungi amaliy muloqotda tadbirkorlarimiz yurtimizda mazkur sohani rivojlantirishga berilayotgan juda katta e'tibor hamda mana shu tadbirkorlarni murojaatlaridan ruhlangan holda ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish sohalarini yanada rivojlantirish va mana shu sohani yurtimizda yanada rivojlanishi uchun o'z hissalarini qo'shish va ayniqsa bu orqali aholi turmush farovonligini yaxshilashga yangidan yangi ish o'rinlarini yaratishlarini bildirib o'tishdi. Tadbir yakunida ishtirokchilar Namangan shahridagi tadbirkorlik sohasini yanada taraqqiy ettirish va sohadagi mavjud muammolarni birgalikda hal etish yuzasidan o'zaro hamkorlikda ish tashkil etishga kelishib oldilar. Yulduz Yuldashova va Bekzod Akmalov Namangandan maxsus. Juda xursandman.